Assalomu alaykum, hurmatli Narx Navolar kanalimiz obunachilari, hurmatli mijozlar. Bugun sizlar bilan birgalikda Surxondaryo viloyati Denov shahridan benzopilalar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana bunaqa, ya'ni benzinlik arralar, motorli arralar narxlari bilan tanishamiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Denov shahrida joylashgan. Sovetskiydan kirib kelinadi, ya'ni mana Sovetskiydan kirib kelinadi. Mana ro'paramizda Tara baza joylashgan. Shuni to'g'risidagi mana Inko do'kondan ko'rsatib o'tamiz. Mana tepadan Mebel City yozuvi bor. Shu 3 qavatli binoni birinchi qavatida. Bu yerda boshqa mahsulotlar ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, hozir ayni vaqtda benzopilalar narxlari bilan tanishtirib o'taman ichkaridan. Xo'p, mana bu yerda ham har xildan terib qo'yilgan. Mana ichkarida ham bor. Bir boshdan to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Assalomu alaykum, qadrli mijozlarimiz, bo'lsa xalqimiz bo'lsin. Yangi videolarimiz sizlarga ulashishni nasib qilibdi. Mana, xudo xohlasa, bugun sizlarga chiroyli qilib video обзор larni qilib beramiz. Birinchi o'rinda ko'rsatadiganimiz Texa Germaniya standart original benzopilamizni ko'rsatib o'tamiz. Originallarda farq qilib sizga tushuntirib o'taman. Texani ya bir narsaga gapimga e'tibor qilingizlar, mijozlarimiz. Originalni faqat nimasi ajratsangiz bo'ladi. Mana benzopila bo'ladigan bo'lsa, originalda manada o'zida plombalik joyi bor, mana nikelda bo'ladi. Texani shtrix kodlarigacha yozilgan bo'ladi. Keyin yana originalida mana bu narsa наклейка bo'lmaydi, o'yib turib o'zida quyma qilib ishlangan bo'ladi. Farqini shundan ajratsangiz bo'ladi. Ikkinchi farqi, mana bu tomonni ajratib olsangiz bo'ladi. Texa original benzopila bu 36 talik stvollik bo'lyapti. Modeli ham elektr 504 model deb qo'ng'iroq qilsangiz, inshaalloh sizlar uchun qilib beramiz. Ham o'yib turib yozilgan tomoni buyog'ida ham, mana oldi qismida ham, mana ko'rsangiz bo'ladi, o'yib turib yozilgan bo'ladi. Texa originali. Ha, bizda keyin Texas degani bor, xuddi Texaga o'xshab ketadigan, ular narxi arzon chiqadi. Bir xil mijozlar qo'ng'iroq qo'yishyaptida, Texani men 550, 600 mingga ko'rdim. Yo'q, original emas, anaqa kopiya variantlari bo'ladi. Ulardan, xudo xohlasa, so'rasalar, ulardan ham qilib beramiz, ulardan ham bor. Birinchi o'rinda original benzopila. Masalan, ishlatadigan paytingiz mana motorlar ishlatadigan bo'lsangiz, мощный bo'ladi, tovushda o'kirishi zo'r bo'ladi. Keyin yana bitta misol, oldi tomondan qarasangiz, глушитель lari juda katta bo'ladi. Stvollar mana алмазный цепь bilan jihozlangan bo'ladi. Korobkasi ham uchburchak korobkada keladi, to'rt burchak emas, uchburchak korobkada keladi. Ha, buni sifatlari, качество si juda a'lo darajada. Mana bu tomonda benzin solasiz, bu tomonda yog' solsangiz bo'ladi. 36 talik stvolimiz. Narxiga keladigan bo'lsak, originalini 1 150 000 so'mdan qilib beramiz Texa originalni. Texani kopiya variantlari ham bor. Ularni sizga kerak bo'lsa, Texa deb yozilgan bo'lmaydi, Texas bo'ladi. Narxini 500 000 so'mdan qilib beramiz. Eski dollar o'tkaza olasan. Bundan keyingisi esa mana bu ko'rishingiz mumkin, Shtil. Bilasiz, Germaniya firma bo'ladi Shtillar. Bu Xitoy varianti, lekin sifatlari yaxshi. Komplekt mana chamadonlik bo'ladi, полный motorni запчасть lari o'zida bo'ladi. Bu 38 talik ствол hisoblanadi. Sifat, качество si yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini sizlarga 900 000 so'mga qilib beramiz. Katta стволи, 59 gilza porshinligi uchun. Ha, mana bunimiz esa 58 gilza porshin, bu 59 gilza porshin. 59 gilza porshin 900 000 so'mdan. Keyin xuddi shuni kichik varianti bor, bola hali terishga sut qilolmabdi. Shtilni mana bu Xitoy variantini 32 ta stvollik varianti bor. Narxini 500 000 so'mdan bizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bizga bitta olishim kerak, ancha yil xizmat qilsin, zo'ridan kerak desa agar, mijozlarimiz uchun ko'rsatib o'tamiz. Zo'rini sizlarga ulashga harakat qilamiz. Mana наклейка lar nima bo'lganini qarang. BZ 5800 modeli, ko'rsangiz, Bizon firmaniki. Mana haqiqiy алмазный цепь, mana ko'rsangiz bo'ladi алмаз larini. 36 talik ствол bo'ladi. 5800 gilza porshin. Motor mana bu qismlari temirlik bo'ladi, labay. O'tkazib olgansan odamni. Qara, bir Mana bu 5800 gilza porshinimiz. Buni mana bu tortma qismlari temirlik bo'ladi. Mana bu toza краска urilgan bo'lsa, temirlik varianti uncha unchaga masalan отказ qilmaydigan gilza porshinlari ham zo'r. Masalan, bitta olsangiz ham, kamida bitta xonadonga ancha yil xizmat qiladi, lekin motorni o'kirishlari juda zo'r. Bu brend, xullas, uyaltirmaydigan brendlardan. Sifat, свеча tepa qismida almashtiriladigan bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, bularni narxini bo'lsa xalqimizga bo'lsin, 800 000 so'mdan qilib beryapmiz. Bizon 800 000 so'mdan originali. Ha, xuddi shu bizon. Necha porshinlik bu, masalan, bu? Bu 58 gilza 58. Portion, bu ham 58 gilza portion bo'lyapti. Bu 59 gilza portionlik bo'lyapti. Bu degani eng katta gilza portion 59, 58 ходовой. 58 00 gilza portion bo'ladi, 52 00 gilza portion bo'ladi. 52 00 ga endi o'tib boramiz, xudo xohlasa. Bu 58 00 da mana 58 ga bizonimizni алмазный цепь i bunaqa fason chiqqani ham bor. Mana bir xil qora pichoqlik bo'lsin deganlar uchun qora pichoqli chiqqani ham bor. Buni ham narxini bemalol bizni filiallarimizdan 800 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bu ham 58 00 modelimiz. Sifat, качество lari juda yaxshi. Ствол lari 36 talik bo'ladi. Bu mana shu uchalasi 58 gilza bor, Bizon brendiniki bo'ladi. Endiki navbat ствол i ixchamroq, kaltaroq bo'lsin degan mijozlarimiz uchun mana originallardan kelgan One Zero brendiniki 32 talik ствол, цепь lari 32 talik bo'ladi. Sifat, качество zo'r. Gullushlari 3 talik. Mana ko'rishingiz mumkin, lekin bular 52 gilza portion bilan jihozlangan, chunki 58 0 gilza portionlar ko'radigan bo'lsangiz, juda katta haybat bilan matoni solishtirib ko'rsangiz ham, bular ancha katta bo'ladi, og'ir. Ha, yengilroq bo'lsin deganlar uchun mana bularni tavsiya qilaman. One Zero 7200 model, sifatlari juda yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, bizni filiallardan 550 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bunaqa bomba скидка lar faqat sezon o'tgandan keyin bo'lishga asl, lekin biz sezon boshlanishidan oldin mana shunaqa narxlar qilib qo'ydik. Bo'lsa xalqimiz bo'lsa, sifat, качество si juda yaxshi. 550 ming so'mdan One Zero brendini xarid qilsangiz bo'ladi. Bu 32 talik 52 gilza portion, 32 talik ствол. Endiki navbat Royal originaldan kelgan, mana ko'rishingiz mumkin, Royal original 405 01 model bo'ladi, Royal firmaniki. 36 talik ствол, алмазный, mana ko'r, yaqinlashdi, kamera yaqinlashdi, mana ko'k алмаз lari bor o'zida. Цепь ini o'zi ham original, mana 60 ming so'mlik цепь bo'ladi. Bular 58 00 gilza portion, bular katta bo'ladi. Sifat, качество si juda yaxshi. Endi olsa ham, masalan, mana nima qismlari ham temirlik bo'ladi. Mana bak qismi, yo'q qismlari ham temirlik bo'ladi. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Originalli mahsulot mana. Xuddi Texanikidek pastki qismida shtrix kodlari bor. Narxlarga keladigan bo'lsak, Royal firmamizni bizni filiallarimizda bemalol 850 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. 58 gilza portionlik, o'zida mana tayda plombalargacha bor, originalligini bildirib turadigan. Endiki navbat mana ko'rsangiz bo'ladi, Mustang. Российский Mustang brendimiz, качество, sifatlari zo'r. Bu 5200 gilza portion bo'ladi. 5200 gilza portion, 3 talik gullushtalik bo'ladi, 32 talik ствол. Цепь lari ham yaxshi цепь, original o'zi 50 ming so'mlik цепь dan qo'yilgan. Bemalol, masalan, 3 ta, 4 ta daraxtni bemalol titib maydalashga yetadigan bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, Mustang brendimizda, российский brend, lekin Xitoyda ishlab chiqarilgan, качество, sifatlari yaxshi. Narxini 600 ming so'mdan bo'lsa xalqimiz uchun arzonlashtirib qo'ydik. 600 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Royal brendimiz esa 800 ming so'mdan. Endiki navbat o'tgan yil ham, undan oldingi yil ham trend bo'lgan бензопила miz, Virus firmamiz, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Mana bu 36 taligi bor. Astag'firullah, 32 taligi bor, 28 talik ствол ligimiz bor. Mana ko'rishingiz mumkin, sal adashib ketibmiz. Mana bu 52 00 gilza portion, 72 ствол ligi bo'lyapti. Bu degani 32 talik ствол. Xuddi shuni bizda 28 taligi ham bor. Mana yettining ismini bu yoqqa qo'yib qo'ydik mana. Bu 28 taligi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu esa 52 00 64 modeli bo'ladi. Ствол i sal kichikroq bo'ladi, chunki nimaga? Ishlatishga ixchamroq, qulayroq bo'ladi. Mana bir xil joylar bor, katta ствол bilan ishlash qiyin, keyin yoshroq odam ham bemalol ishlata olishi kerak, og'ir bo'lmasligi uchun. Buni ikki xil ствол da kelgani bor. Gilza portioni 5200, bemalol xohlagan do'koningizda topsangiz bo'ladi. Запчасть temasida muammo bo'lmaydi. 32 ta ствол ligini narxini 700 ming so'mdan, 28 talik ствол ligini esa 600 ming so'mdan bizni filiallarimizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Sifat, качество lari yaxshi. Bitta narsaga ahamiyat qiling. Подделочный mahsulot emas, erta bemalol xohlagan joyda buni цепь larini ham, запчасть larini ham bizdan olsangiz bo'ladi. Hamma narsasi o'zimizda sotuvda bor. Avvalambor sifati bor. Bu narsani faqat sizlardan bitta narsa so'rab qolgan bo'lardik. Обкатка eng kamida 2 litr benzin bilan 91 benzin ishlating. O'zi 80 benzin ham o'zi отказ bo'lib qoldi. 91 benzin bilan har bir litriga 50 grammdan qizil yog' qo'shib ishlatadigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda 1 litr bilan холодный обкатка o'zini холостой o'taltirib qo'yasiz. Ikkinchi 1 litrda esa 15 minut, 15 minut ishlatib dam olib turib обкатка qilsangiz, inshaalloh bemalol mazza qilib 10-15 yil xizmatingizni qiladi. Virus juda yaxshi brend. Men sizlarga tavsiya qilaman. Meni do'konimdan qayerda olsangiz, shu brendni olsangiz, puli ham arzon. Ham sifatlari juda zo'r chiqqan. Tavsiya qilaman mijozlarimiz uchun. Original mahsulotlardan endiki navbat mana Kuban. Kuban brendida российский hisoblanadi. 5200 gilza porshin. Sifatlari juda yaxshi. Uchtalik глушитель bo'ladi. O'z tiktalik цепь. Narxiga keladigan bo'lsak, 650 ming so'mdan qilib beramiz. Bo'lsa xalqimiz bilsin. 758 bilamiz, hamma joylarda sotilib yotibdi bu narsa. Bizni filiallarimizda 650 ming so'mdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Sifatli original mahsulot. Endiki navbat benzinlik narsani ishlashga qiynalaman. Men tortib o'tkazishga hushim yo'q. Meni maydaroq tincham bor, maydalar ishlashim kerak degan mijozlarimiz uchun электропила, tok bilan ishlaydigan pilalardan olib kelib qo'yganmiz. Xohlagan turingizda mana ko'rsatishim mumkin. Birinchi o'rinda har doimgidek Texa safda boshiga turadigan оригинальный. Buni ko'rsatib o'tamiz. Qarang, 2400 vattligi bo'lyapti. Modeli Elektr 501 model. Standart Germaniya. Bu Germaniyada ishlab chiqarilmaydi, Xitoydan keladi, lekin original mahsulot hisoblanadi. Original elektropilalarni bizni filiallarimizdan bor yo'g'i 700 ming so'mdan оптом скидка narxida, chegirma, endi o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, chegirma narxida 700 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Texa originali bemalol bo'lsa xalqimiz uchun. Endiki navbat mana Rekord 2400 vat. Modellari ham 400, 555 model bo'ladi. Rekord brendi ham juda zo'r chiqqan, sifatlari ham zo'r. Mana old tomoniga o'yib turib yozilgan bo'ladi plombalar bilan birga. Rekord original mahsulot. Buni bizni mahsulotimizni 650 ming so'mdan bizni filiallardan xarid qilsangiz bo'ladi. Bo'lsa biz xalqimiz uchun 900 ming so'm sotishyapti. 650 ming so'mdan kelaverasiz. Inshaalloh mahsulotlar bu yil hamma narsaga qo'ldan kelgancha chegirma qo'yapmiz. O'zimizga o'xshagan tadbirkor akalarimiz xafa bo'lmaysizlar, chunki qo'ldan kelgancha mijozlar uchun nima deydi, qulayroq qilib. Force original elektr pilamiz, moy solinadigan joylari bor, mana moy bemalol sepini yog'lab ishlatiladigan varianti 500 ming so'mdan bemalol xarid qilaverasiz. Force juda zo'r firma. Bioti ko'rsatib bo'ladi, 1800 vat, качество zo'r, 550 ming so'mdan. Elektropila 550 ming so'm, 1800 vatlik. Ey, 750, 800 ming sotilyapti. 500, 550, 650, 700 ming so'm. Xohlagan turingizdan bemalol kelaverasiz. Xohlagan turdagi benzopila, elektropila. Bundan keyingi videolarimizga inshaalloh yukimizni bolalar taxlashyapti. Mana batareykali pilalar Inikoniki, Rekord firmaniki, Texa firmaniki, ulardan ham kelgan. Keyingi videolarga, xudo xohlasa, chiqaramiz. Mahsulotlar kerak bo'lsa, shu pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.